xayrlikku hammaga. Matiz faramizni bitta obzor qilib beraman. Hop, bu bizning o'zimizning mashina bo'ladi. Qaysidir tuningda mana buni bir o'xshatomga qing'irqi ish o'qib chiqarishibdi. Bizning mashinadan olmoqchi bo'lishgan modeli qisqasi, mana originali bo'ladi. Buni rangi o'zgaradigan. Hop, 2 gradlarda farq qiladi har doimgidek. Bu model chiqqaniga ancha bo'lgan. Bu mana shu 257 bu mashinaning nomeri hozir o'zgargan. Shu 257 mashinaga taqilgan far edi bu. Hop, mana faramiz. Javonoq yaqindan ko'rsatolmayman. Chunki bundan ham bitta mayda sekretni joylari bor. Buni ham o'g'irlab olishadi bo'lmasa. Hop, bu yerda faramiz mana palasasi juda bir boshqacha. Keyin ko'rasizlar kunduz kuni yonishini. Kunduz kuni uje bu umuman boshqacha yonadi. Mana qaraylik kunduz kuni. Kunduz kuni yonishi mana. Kechki payt polnisti qizil bo'ladi bu. Buni sekretkasi bor. Bu narsalarni ma'mur o'xshatish olmaydi, faqat o'sha hech kimda chiqmagan original variantni xudo xolasi biz chiqaramiz. S-tuning kevrasilar. Bu modellar birinchi bo'lib bizda chiqqan. Men o'zim mashinamga qo'ygan edim buni. Yengillik hissiyotlar mana shunaqa modelni o'g'irlayotibdi, hali sotuvga chiqarmasimizda. Xudo xolasi bu modellar sotuvga chiqarib yubordi uje. Kimga kerak bo'lsa telefon qilsanglar, faqat podzakaz qilib beramiz. Endi o'zim mashinamga bundan ham boshqa chora model qilaman. Har doim xudo xolasa birinchi yurishga harakat qilamiz. Bizdan olib foydalanaversin. Xudo xolasa buni o'zgartiramiz, boshqacha model qilaman. Bu model sotuvda bor. RGB variantini ham qilib beramiz. Bemalol ko'rasizlar. Bu 257 Matiz edi. O'shanga o'zgargan 257 da bo'lgan bu fari. Bemalol ko'rasizlar.